Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi publitsistik uslub. Oldingi darsda esingizda bor, biz bu haqda yangi ma'lumotlarni olgan edik. Bugun esa ushbu ma'lumotlarni mustahkamlaymiz. Keling, o'tilgan mavzu bo'yicha savollarga javob bersangiz. Публицистик услубны яна кандай аташымыз мумкин? Жауап бердіңіз ма? Албатта, публицистик услубны яна матбуат услубы деп хам аташымыз мумкин. Кейінгі савалым. Ушбу услубнин кандай асоси хусусиятлары бар? Башка услублардан намасы білан ажралып турады? Жауап бердіңіз ма? Демак, ихчамлиги, соддалиги, тасырчанлиги билан ажралиб туради. Бугунги дарсимизда янги қоида хам бор. Мархамат қилиб, дафтарларингизни очинг. Бугунги сана ва мавзуни ёзиб олинг. Ушбу қоиданы сиз кўчириб турган маҳалингизда, мен сизларга ўқиб бераман ва тушунтириб бераман. Публицистик услубнинг радио, телевидениеда ишлатиладиган ko'rinishi og'zaki публицистик услуб deyilsa, газета, журналларда ишлатиладиган ko'rinishi yozma публицистик услуб hisoblanadi. Masalan, gapirdi, so'zladi, eshitdi, tingladi, qaradi, nazar soldi, ovqatlandi, tanovul qildi. Oldingi darsda ham biz sizlar bilan aytgan edik. Ya'ni matbuot deganimizdan keyin radio va televideniye ham bu publitsistik uslub. Bugun esa aynan og'zaki va yozma ko'rinishga ega ekanligini to'xtalib o'tamiz. Marhamat, yozma ravishdagi publitsistik uslubga misol. Publitsistika uslubining og'zaki ko'rinishiga ham e'tibor bering. Мен сізге тадбіркорлік фаолияты бойчы яңгілікні ешітішіңізні тавсия етамын. Бойдақымызды Өзбекистан Яшлар Иттифақы хұзурдагі Яшлар Келечегіміз Джамғармасы томандан Яш тадбіркорлар форумы өз ішіні башлары. Онда Яш Келечегіміз Дәбле Дастору дарасында имтиязы кредит алген 100-дан артық Яш тадбіркорлар іштірак етмақты. Yosh tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning mahalliy bozorlarda realizatsiya qilinishiga ko'maklashish, yoshlar tadbirkorlikni kompleks rivojlantirish kabi maqsadlarga yo'naltirilgan mazkur forum tafsilotlari o'quvchimiz lavhasida. Mana qadrli o'quvchilar, publitsistik uslubning og'zaki va yozma shaklini ko'rib chiqdingiz. Endi esa darsimizni davom ettiramiz, mashq va topshiriqlarni bajaramiz. Mashqni bajarishdan oldin lug'at ishini o'tkazib olamiz. Marhamat qilib lug'at daftarlaringizni oching. Ushbu so'zlar va so'z birikmalari sizga keyingi mashqni bajarishda kerak bo'ladi. Masalalari ko'rib chiqildi. Markaziga aylandi. Hissa qo'shmoqda. Tashkil etilmoqda. Asosida rivojlanadi. Barpo etildi. Davom etamiz. Zarur vazifalardan biridir. Ishtirok etadi. Talab qiladi. Kutilmoqda. Tashrif buyurdi. O'rganilmoqda. Ushbu so'zlarning tarjimasi bilan yozib oldingiz deb o'ylayman. Aynan keyingi mashqimiz shu so'z va so'z birikmalari bilan bog'liq. Darsliklarning 146-betini oching. 3-mashq. Ushbu so'z va so'z birikmalari bilan publitsistik uslubga oid bo'lgan gaplar tuzish kerak bo'ladi. Marhamat, mustaqil ravishda tuzib ko'ring. Men esa 1-so'z birikmasiga yo'nalish berib yuboraman. Masalalari ko'rib chiqildi.
Masalan, majlisda bolalarning sport bilan qiziqishlari masalalari ko'rib chiqildi. Davom eting. Yozib bo'ldingiz degan umiddaman. Keyingi mashq. 4-mashq, 147-bet. Gaplarni o'qing. Nuqtalar o'rniga mazmuniga mos so'zlarni qo'yib yozing. E'tibor bering, qavsda fe'llar berilgan. Ushbu fe'llardan ma'no jihatidan to'g'ri keladiganini tanlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Keling, men gaplarni o'qib turaman. Siz esa mashqni yozasiz va kerakli bo'lgan fe'llarni qo'yib ko'chirasiz. Ularda ayniqsa yosh avlod uchun katta tarbiyaviy ahamiyatga ega pand nasihatlar aks ettirilgan, barpo etilgan. Bu esa keng aloqalarni talab qiladi yoki ko'rsatadi. Bu borada tegishli tadqiqiy ishlar olib borilmoqda yoki berilmoqda. Shahrimizda qo'l yozmalar kutubxonasi muzeyi tashkil etiladi yoki ko'rsatiladi. Uchrashuvda hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi yoki erishildi. O'zbekistonda inson huquq va erkinliklarini muhofaza qilish ustuvor sanaladi yoki tavsiya etiladi. Istalgan sohada vatanparvarlik tuyg'usini hisoblanadi, namoyon qilish mumkin. O'ylaymanki, aziz o'quvchilar, men o'qib turgan mahalimda ma'no jihatidan siz fe'llarni to'g'ri qo'yib chiqdingiz. Endi esa tekshiring va o'zingizning bilimingizni baholang. Birinchi gapda aks ettirilgan fe'li. Ikkinchi gapda talab qiladi fe'li. Uchinchi gapda olib borilmoqda. To'rtinchi gapda tashkil etiladi. Beshinchi gapda muhokama qilindi. Oltinchi gapda ustuvor sanaladi. 7-chi gapda namoyon qilish mumkin fe'llari to'g'ri keladi. 146-betda 6-chi topshiriq berilgan. Ushbu matnni o'qib, savollar tuzishimiz kerak. Hozir birgalikda o'qiymiz, savollarni esa o'zingiz mustaqil tuzasiz. Yoshlar kelajak bunyodkorlari. Ertangi kunimizning yanada yorug' va farovon bo'lishi bugungi islohotlar bilan chambarchas bog'liq. Mamlakatimizda navqiron avlod vakillarining orzu-intilishlari, ezgu g'oya hamda maqsadlari har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotganining boisi shunda. Yigit-qizlarimiz uchun yaratib berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar davlat siyosatining qamrovi naqadar kengligidan dalolat beradi. Albatta, doimiy daromad fayzu baraka manbaidir. Kelajak vorislarini rag'batlantirishning eng ma'qul yo'li ham ularga munosib ish o'rinlarini yaratishdir. Tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun biznes rejani puxta tuzishda mutaxassislar, ota-onalarning maslahatlari va ko'rsatmalari ko'mak beradi. Asosiy maqsad respublikamizning banklaridan kredit olib, xorijdan investitsiya kiritish va yangi ish o'rinlarini yaratishdan iboratdir. Chindan ham, boshlang'ich sarmoya yosh ishbilarmonlar uchun katta madad. Yosh o'g'il-qizlarning tadbirkorlik borasidagi istiqbolli loyihalarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash, tadbirkor yoshlarning safini kengaytirish muhim o'rin tutadi. Aziz o'quvchilar, aynan tadbirkorlik faoliyati haqida yangi ma'lumotlarni ushbu matndan oldingiz degan umiddaman.
Ushbu matn ham publitsistik uslubda tuzilganligi, ham sizlarga kelajakda tadbirkorlik faoliyatingizda yordam beradi deb o'ylayman. Va keyingi topshirig'imiz 7-topshiriq. Maqollarning mazmunini ayting va ona tilingizga tarjima qiling. Tejamkorlik qoni boylik. Albatta bilasiz, suv, gaz, elektr manbalarini biz tejamkorlik bilan ishlatsak, yanada ko'proq boy bo'lishimizga va mablag'larimizni sarflamaslikka olib keladi. Rus tilidagi tarjimasi esa бережливость дороже богатства. 7 o'lcham bir kez. Buni siz yoshligingizdan eshitib kelgansiz va mazmunini juda ham yaxshi bilasiz. Biron ishni boshlashingizdan oldin albatta ko'p marta o'ylab, bir marta harakat qiling. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Toma-toma ko'l bo'lur. Aynan shu maqol siz o'quvchilarga bilim olishingizda qo'l keladi. Ozginadan hozir bilim olib borayotganingiz kelajakda sizga juda ham as qotadi. Kapla po kapli ozero budet. Yaxshilik qila olmasang, yomonlik ham qilma. Ushbu maqolda juda ham katta ma'no bor. Albatta ota-ona ham, ustozlar ham sizni yaxshilik qilishga chaqirishadi. Chunki qancha yaxshilik qilsangiz, shunchalik yaxshilik sizga qaytib keladi. Если не можешь сделать добра, то не делай и зла. Va darsimizning yakunida keling, Venn diagrammasi usulini qo'llaymiz. Ikkita uslubni, so'zlashuv uslubini va publitsistik uslubni keling solishtirib ko'raylik va ularning umumiy jihatlarini ham aytib o'taylik. So'zlashuv uslubi, eslang, bu har kuni biz sizlar bilan muloqot qiladigan gaplarimiz, savol-javoblarimiz va publitsistik uslubda esa demak, gazeta, jurnal, radio, televideniyadan eshitadigan ma'lumotlarimiz, yangiliklar yoki o'qiladigan maqolalar nimasi bilan ajralib turadi? Soddaligi, ixchamligi bilan ajralib turadi. Ularning umumiy qismi esa bu nutq uslublariga tegishli ekanligi. Venn diagrammasini siz o'zingiz davom ettirishingiz mumkin. Endi esa uyga vazifani yozib oling. Og'zaki va yozma publitsistik uslubga oid so'zlar ishtirokida 4 gap tuzing. Yangi so'zlarni yod oling. Yozib oldingizmi? Bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Ko'rishguncha. Thank you.